hozir bemalol ko'rgan narsamizni ishlab bilamiz. Post, SMM post, dizayn, shablon. Unchalik qiziqmasdim, lekin dataga kelib, domlamizni ishlagan vajlarini ko'rib, juda ham qiziqishim ortib ketdi. Dizayn sohasida ham bilimga ega bo'lishim kerak. Zamonaviy qarashni o'rgatadimmi? Shu grafik dizayn kursimda 2022 yilda maqsadim xalqaro dizayner bo'lishsa. Assalomu alaykum. Men Data o'quv markazida grafik dizayn yo'nalishidan dars beraman. Adım Muratbek Karimov. O'zim bu sohani bundan 14 yil oldin boshlaganman. Lekin bu grafik dizayn yo'nalishi bizlarga 7-8 yil oldin kirgan. Sohada 7 yillik tajribam bor deb aytaman. Datani o'zi ochilgandan beri kuzataman. Chunki uyim shu atrofda. Ko'plab Instagram orqali bu yerdagi atmosfera, pozitiv ruhiyatni ko'rib, shura kelishni tanlaganman. Belaganmasimdan grafik dizayn kurs haqida eshitmadim. O'zi grafik dizayn sohasini bilmasadim. Data o'quv markazidan kelib, shu administratorlarni tushuntirishi, shu kurs bo'yicha tushuntirishi bo'yicha o'zim qiziqdim shu kursa, bir qiziqish, shu soha qiziqish kechaydi menda. Menga qiziqarli tuyuldi grafik dizayn kursi. Shu sababdan grafik dizayn kursiga yozildim. Datada 3 oydan beri ta'lim olib kelyapman. Domlamiz Murodbek Karimov tomonidan o'rgatyapti bizga. Men o'zi Toshkentlikman. Toshkentdan ish bo'yicha kelganmiz bu yerga. O'sha yerda yashayapmiz hozir. Datani o'zimni tanishim etgan. O'shanga qiziqib kelganman. Grafik dizayn kursiga o'zim qiziqardim. Photoshopda oldindan ishlab ko'rganman bir-ikki marta. Unchalik qiziqmasdim, lekin dataga kelib, domlamizni ishlagan vajlarini ko'rib juda ham qiziqishim ortib ketdi. Biz 3 oy davomida Photoshop va ColorDraft ilovalarini o'rgandik. Boshida sal qiyindek tuyuldi, ammo oson ekan. Chunki bizning ustozimiz Murodbek Karimov bizga barchasini yaxshi va oson usulda o'rgatdilar. Grafik dizaynni Murodbek Karimov ustozimiz tomonidan 3 oyning ichida o'rgandik. 2 oyda o'zi o'rgandik, 3-chi oyimiz amaliyot darsi bo'ldi. 2 oy davomida juda ko'p narsani o'rganib oldik. Genda hech narsani bilmasadim. Photoshop, CorelDraft'ni ishlatishni nechiklikni ham bilmasadim. Lekin 2 oy davomida ustozimiz juda yaxshi o'rgatdilar. SMM postlarni yaratish, bannerlar, YouTube bannerlari, har xil narsalarni o'rgandik. Photoshop'ni ham, CorelDraft'ni ham umuman o'rganib bilmanda bo'lavadim boshda. Mana shunday qiyin tuyuldi menga. Eng boshida bir boshqacha tuyuldi, aytib bilmasam kerak deb o'yladim. Lekin hozir bemalol hamma narsani aytib turibman. Photoshop ham to'liq tushundim. CorelDraft ham yaxshi bildim. Data o'quv markazi asoschisi Shahzod Sobirovga kelganman. Shu 1+1 loyihasi bo'yicha shogird tushish uchun, undan tadbirkorlik bilimlarini o'rganish uchun kelganman. Mana keyinchalik esa yonida yurib, tadbirkorlik bilimlariga asta-sekin o'rganib, keyinchalik IT sohasiga ham qiziqdim. Va mana SMM yo'nalishida o'qidim, grafik dizayn sohasida o'qidim. O'zi SMM sohasiga qiziqdi. SMMda o'qib, grafik dizaynerlikka ham SMM kerak, to'g'rimi? Dizayn sohasida ham bilimga ega bo'lishim kerak deb dizaynni ham ta'lim olyapmiz. 2-3 ta dars qoldi o'tirishimizga. Dars davomida ko'pincha men oddiy quruq instrumentlarni o'zini tushuntirib o'tib ketaman. 3-chi darsdan praktika boshlayman. Sonra sirozi birdan SMM dizayn shablonlarini, yasashdan boshlaymiz. 3-4 darsdan boshlanamiz. Endi quruq aytib o'tib ketganini o'zi bilan o'rganib qolmaydi. Novodir ishamatni ko'rishlari kerakda, shu ish davomida ishlab ko'rgan funksiyalarni, instrumentlarni ishlatib ko'rsa, tez o'rganib olishlarini hisoblayman. Endi realni proyektlarda men o'quvchilarim ishlarni tasattiradilar. Nechi shunday odamlar ishlab beryapman deb. Men ularga klientni aytgan gap bilan keyin u aytishi kerak bo'lgan gaplarni tushuntirib aytib o'taman. Quru meni hozir o'qib turgan guruhimda emas, bitirib ketgan o'quvchilarimdan boshim. Darslarimiz o'zi choy nishab o'tib ketgani o'zi bilmang qoldik. Hozir ham guruhimiz bilan hayron bo'lib, "Ujo tugadimi darslarimiz?" degan narsa bo'lib turibdi bizda. Chunki guruhimiz dim pozitiv, damulamiz ham har doim darsaga sala bizani ko'rsalar kayfiyat bilan, bir-birimizga hazil-huzurlar bilan o'rgatib, bir-birimiz bilan ishlab, tushuntirib, tushunmaganlarimizni bir-birimizga o'rgatib, shu orqali 3 oy nishab o'tganini bilmang qoldik. Deb sara dim katta bilim, ko'nikma, yangi bir oila bo'ldik desa ham bo'ladi.
guruhumdagilar hamma pozitiv kayfiyatda yuridilar. Ustozimiz bizlarga ko'p narsalar o'rgatdi. Shu grafik dizaynni zamonaviy qarashni o'rgatadim. Biz shu grafik dizayn kursida o'zgarishlar ko'p bo'ldi o'zimdan ham. Biz bera kelganimizda eng avvalo atmosferasi dumyoqqan menga. Har doim shuning pozitiv hamma yaxshi ko'tarinki kayfiyatda gulib qarab turadi. Shu jihatlari dumyoqadi. Ham ko'p breaklari har doim jamoamiz bilan birgalikda o'tirib, birga o'tiramiz. Kursni o'qishdan maqsad o'zim. Masalan, shablon sotish uchun ko'p saytlar bor. Men shuni o'zim ham shuning bir sayt ochsakmandan. Grafik dizaynerlar ko'proq tushunishlari kerak-ku. Men ham tushuntirib boryapman. O'zi o'quvchilarim shu saytlarda ham ishlashlaringiz mumkin-da. Komanda uchun, masalan, shablon tashiydi. Tashagan shabloni ko'ri bir odam uchun emasdan. Grafik reveal sayt, invite saytlarda shablon ishlaganini tashasangiz, masalan, shundan foyda olasiz, nechadir foizni kirib qoladi. Agar bu sayt ishlatishadigan bo'lsa, shu Shutterstock grafik reveal'dagi saytlarni ikkisini birlashtirish maqsadida rasm ham sotib bilsanlar, tayyor shablonlar ham sotib. Ular ancha foyda keladi. U saytda o'zlari ham sotadi, ham saytning rivojlanishiga hissa qo'shgan bo'ladi. Hozirgi bitirayotgan guruhim 77-chi grafik dizaynerlar. Uyanishlari qiyin bo'lmagan, o'zlari tushunadigan, yaxshi intiladigan bir harakat qiladigan bo'ldi. Natijalari zo'r. Kelajakda shu grafik dizayn kursini mukammal o'rganib, professional darajaga yetish, xudo xolosa shu datani o'zimda o'qituvchi bo'lib ishlash niyatim bor, orzuim. Hamma guruhdoshlarimga baxt tilayman. Ustozimga rahmat kattakon. Data o'quv markazini Shahzod Sabirov bizlarga shuning imkoniyatini yaratganiga katta rahmat. Data o'quv markazidagi barcha administratorlarga hamma rahmat aytaman. Shu 3 oy mobaynida bizlarga pozitiv kayfiyat ulashadilar hamma. O'rtoqlarimga, tengdoshlarimga tilagim ularga omad o'qishlarida. Domlamga katta rahmat. Shunchalik bizga o'rgatganligi uchun datada ishlaydigan xodimlarga alohida rahmat. Bizga shunday imkoniyat yaratib bergani uchun data zo'r. Birinchi bo'lib gruppama bizani og'zibirchilikimiz, ahilligimiz yo'qolmasligini va har doim shuning pozitiv gruppa ishlashni tilayman. Chunki bir-birimizni haqiqatdan to'ldiradigan jamoa bo'ldik. Buni ko'pchilik bildi, chunki har doim hamma yerda biz bo'lib qoldik. O'qituvchimiz esa to'xtamasliklarini, bizning yoshlarga bilim berishdan charchamasliklarini va ustozimizdan o'zini qo'ygan aldana qo'ygan niyatlari bor ekan, biz bilan bo'lishib, aytib berib turdilar. O'qituvchimiz ham hamma o'zini erishni kerak bo'lgan niyatlarini erishini tilayman. Data o'quv markazini har doim shuning chiroyli atmosfera bilan, bizning pozitiv yoshlarni o'qitishini va kelajakda IT sohasida, grafik dizayn va boshqa o'zi kompyuter texnologiyalar sohasida yetuk bir mutaxassislarni yetishtirib chiqishda o'zini birinchi bo'lib yurishini tilayman. Har doim shuning pozitiv kayfiyatda biz bilan bo'lishni xohlayman datan. Biz guruhimiz bilan 3 oy davomida yaxshi kayfiyatda bo'ldik. Ular bilan yaxshi kelishamiz, do'st bo'lib ketdik. Bu kurslarni bitirgandan keyin barcha guruhdoshlarim o'z maqsadlari bor, Ular barcha maqsadlariga yetishini tilayman va bizga yo'l-yo'riq ko'rsatgani uchun, barchasini o'rgatgani uchun ustozimiz Murodbek Karimovga rahmat va buni tashkillashtirib bergani uchun Data o'quv markaziga rahmat. Men shu choy davomida shu kursdoshlarimdan ko'p narsalarni o'rgandim, o'zimni o'rgatdim. Ustozimga keladigan bo'lsak, Murodbek Karimovga alohida rahmat aytaman. Mana shuning urug'ini, shuning darajasiga yetargan uchun, shuning dizaynlarini ishlashni Photoshopda, CorelDraftda ishlashni o'rgatgan uchun shu choy davomida Data keladigan bo'lsak, data atmosferasi, o'qituvchilari, ichindagi muhit hamma narsasi o'zgacha, boshqalarda yo'q-da. Shora kelib, shularni o'rganganimni, shuning grafik dizayner hozirgi urug'i nima deklanganimni, shu Photoshop, CorelDraftlarni o'rganganimni, shu yerda shuning uchun hammasi uchun shu Data o'quv markazini alohida rahmat aytaman. Data o'quv markazini undan ham rivojlanishini tilab qolaman va o'zimni guruhdoshlarimga
Menga ta'lim bergan Murodbek Karimov, men bilan o'qigan birga kursdoshlarimiz barchasiga rahmat aytaman. Bular bilan bir oiladek bo'lib qolgandik. Juda ham o'rganib qolgandim. Hammasi uchun Datanning komandasiga ishlab turgan ning asoschisiga kattakon rahmat aytib qolaman. O'quvchilar, tilaklarim. Ko'proq o'zingiz ustida ishlanglar, deyman. Harakatdan to'xtamanglar. Daromad akkamadi deb qisinmin. Ko'proq shu. Hammasi mask, yana mask, yana mask. Hammasi oson-oson bo'ladi. Yo'q, bo'lmadi o'g'yapdim.